Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugun sizlarga to'rt balonli, to'rt eshikli электронный mashinamizni обзор qilib beraman. Sotuvda ikki xil rangi bor. Manzilni tushuntirib o'taman. Manzil Uchko'prik, Qo'qon yo'li, o'ng tomonimiz Uchko'prik, chap tomonimiz Qo'qon bo'ladi. Orientir metan заправка ni ro'parasi, ikki etajli magazin bo'ladi. Hozir sizlarga электронный mashinamizni обзор qilib beraman. Buni qulaylik tomoni, to'rt kishi ichiga bemalol sig'adi, mashina rulli bo'ladi. Максимальный tezligi 45-50 bo'ladi. Bitta zaryadi 100 km bemalol yurib beradi, garantiyalarigacha bor. Litiumli akkumulyator qo'yilgan bo'ladi. Oldi tomonidan boshlaymiz. Faralari ledli bo'ladi. O'rtalariga звездный небо qilingan bo'ladi. Tepa qismiga lyuklari qo'yilgan. Eshiklari шумка qilingan bo'ladi. Arqa tomonni ham ko'rsatib o'taman. Faralar ledli, задний kameralarigacha bor. Qora rangi ham chiroyli chiqqan. Hozir sizlarga birma-bir ko'rsatib o'taman. Saka diskali bo'ladi. Salon qismi, oldi tomoniga ikki kishi bemalol o'tiradi, orqasiga ham ikki kishi bemalol o'tiradi. Mashina rulli bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, tablolari bor, задний kamerani ko'rsatadi, tezlikni kilometrda hisoblab berib turadi. Gaz tormoz bo'ladi, orqaga, oldiga chetdan boshqariladi, pechkalari ham bor. Eshiklari ham необычный qilib ishlangan, salonga to'rt kishi bemalol sig'adi. Buni narxini 2250 dollar deyapmiz, kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Доставка xizmatlarimiz ham bor, arzon narxlarda yetkazib beramiz. Mana qorasini salon qismi. Akkumulyatorlarni ham ko'rsatib o'taman. Подъём ga ham bemalol tortadi, понижный lari bor. Litiumli akkumulyator qo'yilgan bo'ladi. Шумка lari qilingan, ko'rishingiz mumkin. Bemalol hozirgi qish kuniga 100 kilometr harakatlanadi, yozi kuniga 150 kilometrgacha yuradi deyilyapti, garantiyalarigacha bor. Shu справка larni ham qilib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, arzon narxlarda yetkazib beramiz. Zaryad chetdan zaryad qilinadi, lyuklari qo'yilgan bo'ladi, eshiklari шумка qilingan. Sotuvda ikki xil rangi bor. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar, arzon narxlarda yetkazib beramiz. Orientirni yana bir bor tushuntirib o'taman. Qo'qon, Andijon yo'li, o'ng tomonimiz Uchko'prikni yo'li bo'ladi, chap tomonimiz Qo'qon. Orientir metan заправка ni ro'parasi, ikki etajli magazin bo'ladi. Bizda to'rt balonli mashinalarimiz va to'rt eshikli mashinalarimiz har xildan bor va to'rt balonli Labomiz ham bor, 1 tonna yuk ko'taradigan. Kimga qiziq bo'lsa, profilga o'tib ko'raverasizlar, arzon narxlarda qilib beramiz. Обзор ini hammasini bitta bitta qo'yib boraman. Buni narxini 2250 dollar deyapmiz, kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Доставка xizmatimiz ham bor, kelishilgan holda.